Akalar, bismillah rahmon rahim sizlarga 2010-yilgi 5 dan ko'rsatyapman so'ragan radnoylarga. Oppoqdan 2010 akalar, mo ruchkalarini ham qaranglar. Chiroyli qilib qo'yib tagilar, nikellarni yopishtirib oppoq qilib mana sizlarga. Kraskasi qanaqa buni? Mono qanot to'rtalar i orqada bor kraska bo'laveradi. Balonlarimiz mana do'stlar 13 razmer. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'radi. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Alqada yana bilasizlar, ulumdan boshqa har qanday kasalligiga davolab aytib ketilgan. Mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bolalar siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyangiz ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Prostatiti borlarga, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashlatadigan nima bor, tashlagadigan deyishadi. Sirop tabletkalari bor, 1 oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni past nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Kalpaklarini ham ko'ryapsizlar. Yurgani qancha? Yurgani 277 mi yurgan? Bo'ldi aka. Mana do'stlar, rullarini ham ko'ryapsizlar. Dinoni. Sinkalar bo'lgan. Aha. Minarmon maza qilar. Minarmon maza qilar, vang'illatib yuraveradi do'stlar. Patologlarni ham zamishni qilib qo'ygan. Jentrani ko'z ham richaklar va orqa tomon sidiniya. Qayerdagi mashina? Qo'rg'ontepa. Bular bir pasta sidinlari sib ketibdi akalar. Quyoshlar va Qo'rg'ontepa. Motor xadovoy korobka qanaqa? Motor xadovoylari zo'r. Propan ekanda. To'ttalik motor, gidravlikasi bor, o'rtoq propan gaz. Mana ko'ryapsiz, rasxodlar yo'q ekan deyapti. Benzin yuradimi? Benzin gaz. Benzin gaz. 500 km. Benzin gaz bitta zapravkasi bilan 500 km yuraveradi. Va do'stlar, ko'ringlar holatini, choklarini mana sizlarga ko'rinishlari. Bo'laveradi. O'ng tomondan ko'rinish choklari, pollarimiz bunaqangi, qozonlarning ko'rinishi. Narx qancha? 4200 Variant. Variantga kelishaveramiz. 2000 puli borga. Naqdga 4200 kam bor. 35 ga shtirga bitam? Yo'q, 37 ga beraman. 37 qilishni bermaysiz. Nomeringizni ayting. 97-lik. 973. 1777. Buni ham ilovini? Bunisi do'stlar, MX pozitsiyada 2010 Stalno akalar Ravon kalpaklarni mana tadab qo'yibdi Kapsen 13 balonlarga. Kraskasi qanaqa? Chaqatska, buni ham oldi. Yurgani qancha? 290 ming yurgan, oldi orqa butun chaqachuqqa kraskasi bor. Motorlarimiz mana ko'ryapsizlar, akalar, gidravlikalari bor. Rasxod bormi aka? Rasxod, mana shu gazini qo'yib yuradi. Xadovoy korobkalari chi? Hamma yo'q joy-joyda. Do'stlar, ko'p akalarimiz so'raydi, mana bunaqangi tangachalarini deganlarga, tangalarni ko'ryapsizmi? Mana. Agar pechatlari deysizlar, hamda stokalarini ham ko'rinishi, sidinchi xol, torpeda, kojani chexol, orqa tomon, patologlar holati, xudo xolasa pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman, deyapti. Ana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlarini ham holati bo'laveradi. Va akalar, mana kirlarini ham ko'rinishlari holati. Shilingan yeringiz bepulni. Bu ham jakkiraskina zalining. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, orqa tomonda bitta ko'rsatayapti sizlarga, aka. Gaz balon, pas balon hamma yo'qini hozir ko'rsataman sizlarga. Orqa kalitka ochiladimi? Nima nimasi bor xullas, bo'lib toshmang qo'ring. Temir metan, zapas balon, damkrat kuruch hamma yo'q bor-a? Yo'q, zapasiga yo'q. Zapasga yo'qmi? Buni narxi qancha? 4000 dan. 4000 kam bor. Variantga? Variantga borga. 2000 puli borga akalar, variantga beramiz. Buni ham 2000 puli borga variantga beramiz akalar. 4000 kamini qilib beramiz. Buni 37 ga bermadim ukam, deyapti. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Hozirgi nomeri Best MX so'rayapsizlar aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqinglar akalar, mana ikkita matiz. Qaysi aka? Bilmaychi. O 2010. Kraskasichi. Kraskasi qanaqa aka? Do'stlar, oynaydi paslari, kaltagi yo'q, bez gidravlika prosto ekan. Gazlari bor, benzin yuradimi aka? Benzin yuradi aka, hamda mana sizlarga balonlarini ko'ryapsizlar holatlarini. Va avtomashinaning salon qismlari. Lenonim poliksidiniyachi xol akalar,
244 ming yurgan torpeda, orqa tomon ko'rinishi, patologlari va stokerlarini ham ko'rib o'zlar bahosini berasizlar aka. Hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishi, chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlari yaxshi. Va aka mana ko'rilarchi orqaga plexlar tortilgan, stalnoy svetda. Narxini qancha deyapsiz aka? 3600 variantchi. Agar faqat naqdga variantga gaplasha olmaymiz, mana qozonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Va bu tomondan ham ko'rinishi, ichki holat, patologlar. Aha, bo'laveradi. Uchta atrofiga berasizmi? Yo'q, nomeringizni aytib qo'ying. 99. 127. 71-42. Akalar aloqaga chiqinglar. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Mana aka. 2018 kraskasi. Kapot krilo ichiga o'tmagan. Kapotda kriloda ichiga o'tmagan. Akalar ko'ringlar, 15 razmer balon, yumshoq kraskasini aytdi. Yurgani chaki. 174 ming yurgan akalar, ko'ringlar holatini. Yurgani ko'paygan. Va prints. Bar, magnitofon, torpeda, orqa tomon, patolog, xullas mashinani ekan behijolat deyapti, yurishtirishi aytib o'tgandek javob demoqda. Aka qanaqa motor, adavoy, korobka, kamchilik yo'q-a? Gazi bormi? Do'stlar, gazi yo'q, benzin ekan, abesormi, xullas ukam holat ideal deyapti, texnik holati umuman gapsiz bo'lishi mumkin emas demoqda. Va avtomashina mana sizlarga orqa tomondan ham ko'rsatib o'raman. Orqa labovoylarga plexlar tortilgan. Ko'rilarchi holatini, ichki salon, patologlari va bu tomondan ko'rinishi, chok qismlari. Narx qancha buni? 6900 aka, ozgina aka. Variant barterchi? Yo'q, aka. Bankchi? Yo'q. Faqat naqdga. Nomeringizni aytib qo'ying. 94li. 380 0021. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, 2012 yilgisidan sizlarga ko'ringlarchi. Elendim oppoqdan. Sezishsin tonirovkan deb qo'yinda. Akalar, oppoqdan kraskasi qanaqa buni? Toza. Yurgani qancha? 128 ming yurgan. Tonirovkan o'zingiz torttirdingizmi? Ha, torttirdik. Necha mingga tushdi? 150 mingga tushdi. Arzon? Yaxshi bo'ladi. 120 emas ekan, lekin 100 shekilli. 100. Bo'ldi. Akalar, reklama qilganman tonirovkani ham. Bundan oldingi shortsni ko'rsanglar, bor, o'zimiz akaxon ishonchli 13 razmer balon, mana sizlarga ko'rinishi. Kaltagi qanaqa aka buni? Yo'q, ey, top toza. Yurgani qancha dedingiz? O'zini haloli. Haloli. Akalar, gaz qani gaz? Benzinmi bu? Benzinda yurgan emas. Prosto ekan-a? Benzinda yurgan o'rtoqlar, gaz qo'yilmagan, hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Salon, linonim, chexol. Aha. Ichki salon, torpeda, orqa tomon, patolog. Hop. Tonirovkaga ruxsati bo'lsa ayting, bo'lmasa o'zim olib beraman aka. Muammo emas u. Qancha pul bo'lsa o'zim to'lab beraman. Ya sizcha sotib olgan odamga ham o'rtoq yaxshi gap. Mahmudjon desanglar, libiga qo'yaveraveradi. Ana orqa tomonda. Oldi orqa pechat. Narx qancha? Narxi 4200 deyapti. Kami bor. Kami bor. 35 ga beramiz. Yo'q, balatroq. Petnoyrixtovga bo'lmi bunda? Yo'q, eshitdimi yo, topdiz. Tirnalgan joyi ham yo'q. Hech narsa yo'q, top toza. Natarsiz gaplashaveramiz pulni. Gaplashaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 95lik. Aha. 803. Aha. 52. Aha. 02. Variantchi? Borda variant. Necha puli borga? 2000 puli borga variant. Necha oyga? 1 yilga beramiz. 1 yilga. 2000 puli borga akalar, bemalol 1,5 yilga daj beraveraman deyapti. Telefon puli borasi. Gap yo'q, necha puldan to'laydi shunda doimo? Oymoy bo'lib beramiz, kelishamiz. Maslahat qilamiz akalar, uyoq o'zlarga bog'liq. Bemalol telefon qilinglar. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Xo'p akalar, bismillohir rahmonir rahim. Mana sizlarga Matizlar qatoridamiz. Andijon mashina bozorini tomosha qilaverasizlar akalar. Issiq kuchayib ketgansiz-ku buyog'i. 2012 yil ishlab chiqarilgan prostoy so'raganlarga o'rtoqlar mana sizlarga rangi oppoq. Yurgani qancha aka? Kraskasi qancha edi? Toza. Top toza. Petnoyrixtovkachi? Yo'q. Tozasida minaman degan bratlarga akalar bemalol telefon qilaverasizlar, top tozasida. Mana sizlarga balonlarimizning holati, krilaring ko'rinishi, balonlar hamda avtomashinaning ichki salonlari. Linonim, sidiniy chexol, eshiklar akalar, torpeda, aha, orqa tomondan sidiniy chexol, patologlari,
Ana sir, rekord urasan holatini. Bilek zar tortirdi. Aka, kamchiligi nimada mashina? Oladi minadi. Do'stlar, olasizlar, minasizlar. Mana. Motor, xadavoy, korobkachi. Hammasi zo'r. Motor, korobka, xadavoy, hammasi zo'r. Aka, ko'rasizlar. Hamda mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi. Choklarini ham ko'rib bahosini berasizlar. Bo'lora. Plex ko'ryapsizmi? Yengil. Bo'ldi. Nima yo'q aka? Ruxsati bormi o'zim olib beraymi? Ha, olib ber. Narx qancha akam? 4200 yaqin. 4200 kami bor. Variantchi. Variantga ham beraveramiz. Necha pul borga? 2000, 1000 pul borga beraveramiz. 1500 pul borga, 2000 pul borga bor ana variantini ham ukam kelishaveramiz deyapti. Namangan, Farg'ona ham ketaveramiz. Farqi yo'q aka, vodiy ichi beraveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 95lik. 95lik. 203. 803. 5202. 5202. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, bo'ldi aka. Rahmat, rahmat. Hozir ishdim aka. Bozorni bilmasdan. Bana siz biliyorsunuz. Bilemezsiniz. Bana vay gelin bilen. Bana. O satar olsa. Üç gün dese, üç gün geçeyse. O üç yarı milyon oladıklarından sana yeter. Doğru mu? Doğru mu? Nereye gidin? O gelip, bunları bundan bana da. Yoksa. Olmaz o. Doğru. Sen de sen de kurmadığımız bir şey kuruyor. Lekin. Yürüz mertemeye 29'ye sütte kaldı. Yettelap geldi gülüş. Yettemem ben hazır gittim. Yarım saat olmadı. Hazır. Yettelap olsun. Hazır hem var. Yoksa sıra gelene kadar oyun var. Nasıl oyun var? Sonra ya sonra gitti de. Yok hazır hem var ki. Bazı hepsi de türün yani geldi. Allah ben de yürüttü. Yoksa ben özür dilerim. Oğlum satar. Yani yapmıyorum. Yapmam bilsem mi? Mazak kılamam. Çünkü dedem özü kıldırgan, vicdanlar kıldırır motorunu. Minemem diyeceğim. Mindirgendir kıldır oldum. Kere bana kılırdı, hadi başka ilaç yok olmaz. Mazur oldu. Bir tane ilk tane min istedim. Bir tane geliş min ya. Bunu fark istedim. Şey kıldırlar, min ağrındı dedim. Doğru dedim. Ne dedim? Allah dedim, hadi. Onun için bir keler yanmaz. Mazam yok, buna kadar gel. Çizegen tak atmıyor. Ne şunu veri yapsınlar? İki yarın, yelen et çeke. Yürgeni kan çeke. 341 mi? 341 mi? Kras kas çeke. Kras kas var, ötte bitti. Haa, şu bak kras kiyen var şekilli. Bunlar ne diyor? Bunlar kaşın diyor. Boşun diyor. Geliş olmaya yapsınlar. Biraz duyakene bez gidravliki. Ye, avtomat mı? Ye, ana opaxonlar, 2008, 15% kraskasi bor. Avtomat korobka, qizlar so'rayotganmi? Ana, olib minib yuraverasizlar. Xo'p, hozir yurganini ham ko'rsataman sizlarga. Balonlarimiz 13 yumshoq balon, kalpaklar ko'ryapsizlar. Holat avtomashinaning akalari, aytgan nimadir tekkan ekan. Va do'stlar, mana Linonim Polik sideniya, salonlar luks, avtomat korobka. 100 mas 161 ming yurgan, magnitofon, torpeda, orqa tomon patolog holatlari xudo xolasa bejalo tukamnimoqda. Bo'laveradi. Xo'p, orqani ochdik, oldini ochdik. Stoykalar. Ko'p akarimni so'raydi, mana shunaqa tangachalarim ukam deganlarga mana ko'raverasizlar tangachalarimni. Aka, qayerdagi mashina? Dokumenti bejalo. Motor, xadavoy, korobka, rasxodlar yo'q, zo'r. Benzin nechta ichadi bu? Benzin yuradimi? Do'stlar, gidravlik antipriz, konditsioneri ham bor ekan. Atlanta akkumulyator, ana sizlarga motorlarining ko'rinishi xudo xolasa bejalot ukam deyapti. Gazlar o'rnatilgan holati. Akalar bemalol telefon qilib so'rayverasizlar. Xo'p, orqa tomonda ana sizlarga ko'rinishlari. Temir metan gaz balon,
Aha, bu tomondan ko'rinish qozonlari, ham bu o'ng tomondan ko'rinish harakat, hamda chap tomondan ko'rinish soatlari yaxshi. Narxini qancha deyapsizlar? 3800. 3800 kam bor. Variantchi. Mana beraman, 1000 bo'lsa, 1000 so'm puli bor. 1000 puli borga ketaveradi. Do'stlar, muddat qanaqa? 6 oy ketaveradi. Keyin aka anochi Farg'ona Namangandan kelsa ham beraverasin variantga. Faqat Andijonga. Do'stlar, faqat Andijonga 1000 dollar pul borga muddatini kelishgan holatda sizlarga ko'rsataman variantga. Akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Naqdga bermaganingiz bo'ldimi aka? Naqdga 33 berilmadi. 33 qilishdi, berilmayapti. Nomerni ayting. 88. 88lik. 620-00-80. Avtomat korobka so'raganlarga, ayniq sotuvxonlar telefon qilayotganini mana avtomatdan topildi. Bitta akalar. Paka hozircha bitta ko'rsatdim, agar chiqib bo'lsa yana ko'rsatib beramiz. Do'stlar, 2010 mana uchalasimi? 2010 mochi. 5chi. 11. Do'stlar, xohlang Prostoydan, xohlang MX'dan, xohlang 5dan ko'rsataman sizlarga. Bemalol telefon qilaverasizlar. Buni kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi va kapot ustida bor. Yurgani qancha? 220 ming yurgan, gazi bor. Motor, xadovoy korobkalari hammasi zo'r o'rtoqlar. Mana sizlarga balonlari ham yangi ekan, 13 yumshoq balon. Do'stlar, hamda avtomashinaning ana sizlarga salonlari. Renault'ning polik, sedan chexol, bar, torpeda, orqa tomon, patolog va stokalarini ham ko'ryapsizlar holatini. Xudo xolasa behijoat ham deyapti, gazlargacha bor, hamma yo'g'iga javob. Narxini qancha deyapsiz buni? 3800 kam bor. Variant yo'llari? Bank qilib beraveramiz. Bank qilib beraveramiz. 5 tikraskasi qanaqa? Yurgani qancha aka? 186 ming yurgan o'rtoqlar. Ko'ryapsizlar avtomashinaning holatini. Mana sizlarga motorlarimiz. Texnik holatida muammo yo'q umuman. Hamma yo'qga javob. Kamchilik umuman yo'q, hamma yo'qga javob o'rtoqlar. Buni narxi qancha? Tarjimayapsizlarmi? Aka? 32? 37 ga sotilishi. Uning yili nechchi edi? MX-ni? Buni necha pulga berasiz? 4,5 ga berasiz. Top toza. Yurgani qancha bu? 180. 180 ming kraskasi toza. Buni 4,5 ga beriladi ekan demoqda. Mana sizlarga motorlarning ko'rinishi. Telefon nomeringiz? 91. 615 1445. 1445 Do'stlar, bu tomonda Best Prostoy MX bemalol telefon qilaverasizlar hoz akamizga. Buni yili nechchi? 2009. Kraskasi qanaqa? Kraskasi bor, ichi yotmagan. Narxi qancha? 2700 kam. Chexollari ham o'rtoqlar jab bo'lash ekan, ko'ryapsizlarmi holatini? Mana sizlarga avtomashina ichki saloni. Yurgani 286 ming. Video registratorlari ham joy-joyda, ko'ryapsizlar patologlarini, nastoykalarini. Bu ham sizdan aka? Boshqa nomerga murojaat qilaveradi. Variant ham chiqarilaveradi. Necha pulga bu? Necha oyga? 1 yilga? 1000 puli borga 1 yilga to'g'ri o'rtoqlar, hozirgi nomerga murojaat qilasizlar. Mashina variant qilib beraman ukam deyapti. Best ko'rsatdim, MX ko'rsatdim, Prostoy ko'rsatdim, hammasi akamiz o'zidan telefon qilib aloqaga olib chiqib ketaverasizlar akalar. Sog' bo'linglar, nazoratlar bersin aka. Yili nechchi ekan? Qulluq bo'lsin akalar. 4250 mi? 4250. Valla best akalar. GVC Svetda 4250 2012 bo'pti. Qulluq bo'lsin. Zo'r akalar. Olib ketaverasizlar. Sotildimi aka bu? Nech pul bo'ldi? 4350. Yili nechchi? 15. Tozami? Bobormi? Petnov bor. 301 ming yurgan 2015. Qulluq bo'lsin. 4352 o'rtoqlar baraka bo'pti. Bo'ldi aka. Qaysini? Nechchi yili? 2009. Kraskasichi? Do'stlar, 20% kraskasi bor. Yurgani? 300 ming yurgan, akalar, gidravlikasi yo'q, Prostoy bu, bilasizlar, gazlar o'rnatilgan, shampanski svetka, sariq sepilgan akalar. Tayyor sariq. Captiva'ni bolasi, yashayman, brat.
Olaslar o'rtoq mashetdan yangi bozorga odamni olib chiqib ketaverasizlar. Mana sizlarga sidenya chexollar, torpeda, ichki salon, orqa tomon, patalog, linonim polik va stoklarni ham ko'rishlar mumkin. Holatlarini akalar mana. Hali tanggacha, pangacha, pechat, mechat deb qo'yasizlar. Ko'ringlar holatini. Motor, xadavoy, korobkalar chaki. Plexlarni ham tortib qo'yibdi. Mana akalar holati, ichki salonlarning ko'rinishi. Dolasa texnik holat ekan, cho'tki demoqda. Temir metanimiz bor akalar mana. Ha, choklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bu tomondan. Narxini qancha deyapsiz? 3400 kami bor. Patologiya ham mashina qilib qo'yibdi akalar, qaranglar, shubkan. Variantga berasizmi? Shuni ham bank ham qilib kelish. Yo'q, bank daralashtirmaylik-ku, variantga. Yo'q, qo'ying endi bering. 1000 puli borlar juda ko'p. Ishtirokni uzoraman deganlarga. Maslahat qilamiz-a? Nomerni ayting. 610 93 94 kodi bilan. 93 99. Bo'ldi aka. Ana o'chi naqdga berdingizmi bir? Qilishdimi, bermaganingiz bo'ldimi? Hech pulga bermadingiz. Aytoring to'g'risini. 29 ga bermadingiz. Bermadingiz. Bo'ldi, usta bitayotganda. Hoz qoldim axir. Bo'ldi akalar, aloqaga chiqinglar, 29 ga berilmabdi. Telefon qilib olib ketaverasizlar akalar mana. Sog' bo'ling akam. Skaschi. 30-40% skraskasi bor. 5 ta aka bilan. 2013 yurgani qancha? 169 ming yurgan o'rtoqlar, ko'raverasizlar, bemo aloqaga chiqinglar mana sizlarga. 5 tadan so'raganlarga Ravon kalpaklari bilan dokumentlari behijolat. Motor, adavoy. Korobka. Вообще zo'raklar, mana salonlarimiz ko'rinishi. Linonim polik, barlar kojinni, magnitofon, torpedaklar hamda ichki salon patologlarining ko'rinish holati. Unda xolos ukam kamchilik yo'q deyapti, dokumentlari ham cho'tki deyapti akalarimiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana ko'rinish holati. Shoxlari ham original o'tirar. Ichki yuvosh tashlasanglar tayyor. Bagaj o'pal. Nima dedi? Tomini bagajlikda. Temir metan 65 talik. Mana holat ko'rinish ekan. Buna choklar. Narxi qancha buni? 4500 ming bor. Variant chaqa? Variant 2000 puli bo'lsa kelish odam. Oldi orqa yaxshimi pistoletlari? 2-3 ming puli bo'lsa variant kelib chiqaramiz. Faqat Andijon territoriyami yo Namangan, Farg'ona ham kelaversinmi? Yo, Andijon. Andijon xolos. Naqdga to'rt atrofida. Yo'q, tepasida. Tepasida. To'r qilishdagilar berilmayapti. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99lik. 117 98 58 akalar olib ketinglar. Dokumentlar behijolat. Bitoradi. 5 so'raganlarga. Mana akalar, ko'raverasizlar holatini. Yorib o'ray.